Adiljon keldingizmi? Keldim qizim. Zo'rni olib kelmadingiz Adiljon? Bor zonti qizim. Hozir. Mana zonti. Adiljon, Bu? please bo'lsa bitta sovg'a bering, chanqab ketuvdim. Qizim, uyimizga ozgina qoldi. Yuraqa. Adiljon, nesta bunaqa mashinalar yo'q. Xudo xolisa bo'ladi qizim. Ana keldi uyga ham qizim. Ha qo'shni, shoshmang. Qizim uyga kirib turar hozirman. Mana popkeni. Adiljon, Nima deysan qizim? mana buni ustingizga kiyib oling, shamollab qolasiz. Tuzumisiz qo'shni? Rahmat, yaxshimisiz? Naminchi bolangizni jiqqa qo'l qilib yomg'irda olib kelmasiz. Aytsiz mashinamni berib turardim. Uyaldim qo'shni. Hozir farzandimni ham o'zi aldab, suldab olib keldim. Nimaga unaqa deyapsiz? Farzandlarni ham savoli ajoyib bo'lar ekanda. Mashinangiz nega yo'q deydi? Nega zonti olib kelmadingiz deydi. Shunga aslida o'zim sababchiman. Shu farzandlarimga savoliga javob berishim uchun yoshlikdan ishlab kelishim kerak ekanda qo'shni. Qo'lim kaltalik qilyapti hozir. O'shanga nima deyishni bilmay aldab olib keldim. Yosh paytda ishlab mehnat qilish kerak ekan. Ertaga farzandlaringizga savoliga javob berish uchun. Bo'ldi, siqilmang qo'shni. Ertadan men bilan birga ishlaysiz. Xudo xolisa bundan keyin farzandlaringiz savoliga qo'rqmay javob beradigan bo'lasiz.